O'zimizniki boshqachada. Buqani go'shida, qo'yni dumbasida. Yerga shata alol kolbasasi damdardim dam ekan. Ustiga mana halol musulmon bo. Svoy agarod. Menimcha bu yerga shata alol kolbasasi janaqi joyloda dori cho'p yegan moldar netnen toza cho'p yeb cho'yg'on qo'zilardim. Quyruqlarimdan tayyorlangan bo'lish kerak-da. Qayerdan kelganini tayini yo'q. Ichida nima borligi noma'lum bir mahsulotdan ko'ra o'zimizni kalbasa yaxshi. Ergash ota kalbasalari halollik garovidir. Men bundan keyin uy bilan Ergash ota halol kalbasasini tanladim. Men emas, biz sizdan daha.